Keling, dadajon, endi mana shu domda yashaymiz. Nega domda yashaymiz, o'g'lim? Katta hovlimiz bor, salqingina, o'sha yerda yashayveramiz. Dada, qaraganingizda dom yaxshi, tualet, vannasi ichida. Onang nima ko'rib olasa, yana bir bolam boshlamadingmi? Bu, dada, bu sizga sovg'a, dada. Bu uy pulini ham men to'laymanmi? Men to'layman, dada. Просто sizga bu sovg'a qilyapman men hozir. O'zingni pulingga otangga uy sovg'a qilyapsan. Ha, dada. Qo'lingni duoga och. Ilohi omin. Hammani farzand senga o'xshagan o'g'il bo'lsin, ota onasiga katta bo'lib uylar sovg'a qilsin. Men sendan mingdan beri roziman, o'g'lim. Rahmat, o'g'lim. Hojatxonasi ham ichida ekan. Sunnat uydami? Ya, o'g'lim ishga ketgan, halol pul ishlagani ketganda, o'g'lim, ha. Agar kelsa, so'rab keldi deb aytib qo'yasiz. Aytib qo'yaman, o'g'lim, aytib qo'yaman. Bo'pti, o'g'lim, yaxshi. Ya, Turqsoq, yana keldingmi? O'g'lingiz haliyam halol mehnatdami? Ha, halol mehnatda pul topyapti. Senga nima? Kelmadimi? Menga qara, sen kimsan o'zi? Tushunarli. Ya, ya, lekin o'g'lim halol puliga menga sovg'a qilgan uydan meni haydayapsan, vijdonsiz. O, amaki, bu uy maniki, tushundingmi? O'g'ling Adin Expert o'ynab, uyingni, hovlingni, mashinangni tikib yubordi. Yana ozgina Adin Expert o'ynasa, seni ham tikib yuboradi. O, amaki, o'g'lingga aytib qo'y, pulimni qaytarsin. Qaytarmasa, o'ldiraman. Aylanib ketay. Voy sochlaridan. Uni o'ldirishingiz shart emas. Uni o'zim o'ldiraman. Dada, dadajon, dadajon, nima qilyapsiz, dada? Dardim, mana sani imoratdan seni tashlayman-da. Dalboyabcha qiliqlaringdan qutulaman. Menga qara, недогон. Shu Adin Expert o'ynab oyib ketish shartmi? Ey Alloh, haloldan berganligimga yetsin. Butun shahardan qarz bo'lib ketibsan-ku, o'g'lim. Uni qanday to'laymiz endi? U ham mayli, qarigan chog'imda endi men qayerda yashayman, o'g'lim? Siqilavermang, dada. Bunaqa недогон qiliqlaringdan siqilib ketaman, o'g'lim. Dadajon, bitta yo'li bor. Dada, Qanaqa yo'l? pensiyangizdan 5 million berib turing. Nima qilasan? Dada, yana o'yinga pul tikaman-da, mashina, uy joyimiz hammasini qaytarib olaman, dada. Va'da beraman. Yaxshi, men ketdim. Qayerga? Qariyalar uyiga bir ikki o'shada yashasam, meni qadrimga yetadigan bo'lasan. Dadajon! Qaytaymi, o'g'lim, rahmat. To'g'ri fikrdasiz. Ikkinchi oy yashab turing, qaytarib olib kelaman, dada. Siqilib ketdim. Otib tasha! To'xtating shu zamonni.